Assalomu alaykum. O'zbekistonning eng yangi tarix fanidan ma'ruza mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzu O'zbekiston Respublikasining xalqaro reyting va indekslardagi o'rni va nufuzining ortib borishi, taraqqiyot strategiyasi. Ko'rib chiqadigan asosiy masalalarimiz, demak, harakatlar strategiyasi, O'zbekiston Respublikasining xalqaro reyting va indekslardagi o'rni va nufuzining ortib borishi, taraqqiyot strategiyasidan iborat. Demak, harakatlar strategiyasiga keladigan bo'lsak, harakatlar strategiyasi 2016 yilda, demak, hukumat almashgandan keyin Shavkat Mirziyoyev Miromonovich hokimiyat tepasiga kelgandan keyin ishlab chiqarilgan, demak, ustuvor yo'nalish strategiyasi sifatida 2017 yil 7 fevral sanasida prezidentimizning farmonlari bilan 21 yilgacha rivojlantirishni 5 ta ustuvor yo'nalishi tasdiqlandi. Demak, ular quyidagilardan iborat edi. Birinchisi, demak, davlat va jamiyat qurilishi tizimini takomillashtirish, u moviy rangda, demak, osmon, toza suv ramzi edi. Buyuk Amir Temur davlatining bayrog'ini ramzi edi. Ikkinchisi, qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloh qilish siyoh rangda. Buning ma'nosi qonuniylik element hisoblangan or-nomuslilik ramzi edi. Uchinchisi, iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish. Tilla rangda bu aynan kuch-qudrat va boylik ramzi bo'ladigan bo'lsa, to'rtinchisi ijtimoiy sohani rivojlantirish, bu qizil rangda hayot va aholining munosib turmush tarzini ta'minlash ramzi hisoblanar edi. Beshinchisi xavfsizlik, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik, o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosatdan iborat va bu oq rangda, ya'ni tinchliksevarlik elementi sifatida namoyon bo'lardi. Aynan e'tibor berish kerak, 2021 yilda murojaatnoma e'lon qilinadi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyat tepasiga kelganlaridan keyin aynan har yili an'anaviy tarzda Oliy Majlisga murojaatnomalar amalga oshiriladi. Bu bir yil davomida amalga oshirgan ishlarni o'ziga xos bir hisoboti shaklida bo'ladi. Va harakatlar strategiyasini ham 2021 yilda aynan o'sha erishilgan natijalari aks ettiriladi. Demak, oliy ta'lim sohasida. Quyidagilardan iborat edi. Nimalar o'zgardi avvalgi zamon va hozirgi zamon o'rtasida? Oliy ta'limga ajratiladigan davlat grantlari soni 25%ga oshirilishi, oliy ta'limning qamrovi va sifatini oshirishga qaratilgan alohida e'tibor, ehtiyojmand oilalar qizlari uchun grantlar sonini 2 barobarga oshirilishi va 2000 taga yetkazilishi, bundan tashqari a'lo baholarga o'qiyotgan ijtimoiy himoyaga muhtoj, demak, qizlar uchun maxsus stipendiyalarni ta'sis etilishi, xususiy oliygohlarga mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha davlat buyurtmasini berish tizimini joriy qilinishi va El-yurt umidi jamg'armasi orqali o'qishga yuboriladigan yoshlar soni 5 barobarga oshirilishi, dastavval mustaqillikni dastlabki yillarda umid jamg'armasi tashkil etilgan bo'lsa, iqtidorli yoshlar uchun hozir nomi o'zgardi, El-yurt umidi jamg'armasi nomi bilan faoliyat yurityapti va o'sha o'qishga yuboriladigan yoshlar sonini ham oshirilishi bu natijalarni juda ham bir yuqori ekanligidan dalolat beradi. Shavkat Mirziyoyevni, demak, hokimiyat tepasiga kelgandan keyin aynan harakatlar strategiyasida birinchi navbatda yoshlar ta'lim tarbiyasi uchun qo'shimcha sharoitlar yaratish, xotin-qizlar bandligini amalga oshirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar doirasida 5 ta tashabbus ishlab chiqildi. Demak, 2019 yil mart oyida ishlab chiqilgan tashabbusni hisobga ko'radigan bo'lsak, birinchi tashabbus yoshlarni madaniyat va san'at muassasalariga jalb qilish, ikkinchi tashabbus yoshlarni jismoniy tarbiya va sportga jalb qilish va sport inshootlari quvvatini oshirish, uchinchi tashabbus aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan foydalanish samaradorligini oshirish, to'rtinchi tashabbus yoshlarni ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish, beshinchi tashabbus esa hududlarda, demak, xotin-qizlarni bandligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlarni amalga oshirishdan iborat edi. Bundan tashqari, demak, yuksalish harakati tomonidan Mirziyoyevni tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan 10 ta eng muhim tashabbuslari aks ettirilgan, demak, nima chiqdi? Media mahsulot sifatida, demak, quyidagilardan iborat edi. Birinchi navbatda bu, demak, yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini amalga oshirilishi, Markaziy Osiyo davlatlari bilan barcha masalalar bo'yicha konstruktiv muloqot o'rnatilishi, ya'ni Markaziy Osiyo davlatlari o'zaro aloqalarda ochiqlik, tenglik
munosabatlari avvalgi dushmanchilik munosabatlaridan chetga chiqilishi, ikkinchisi valyuta bozorini erkinlashtirilishi, uchinchisi majburiy mehnat, shu jumladan bolalar mehnatiga barham berilishi, to'rtinchisi OTMlarga qabul kvotalarini oshirilishi, beshinchisi OAVlarning jamiyatdagi rolini oshirilishi, oltinchisi virtual qabulxonalar qabulxonalarini joriy etilishi, yettinchisi huquqni muhofaza qilish organlari va qurolli kuchlar tizimining isloh qilinishi, sakkizinchisi tadbirkorlik subyektlari uchun soliq yukini kamaytirilishi kabi ishlar. Bundan tashqari davlat xizmatlari tizimining rivojlantirilishi, elektron hukumat mygov.uz portalini ishga tushirilishi va to'la qonli elektron hukumatga 100% o'tishimiz bo'yicha qilinayotgan ishlar. Va bundan tashqari mintaqaviy xavfsizlik borasida Afg'onistondagi tinchlikni o'rnatish bo'yicha xalqaro muloqotni kuchaytirilishi ham shular jumlasidan edi. Demak, ana endi ikkinchi masalamiz ko'rib chiqadigan, demak, reyting va indekslar bilan ishlash. O'zi reyting nima? Har bir narsani ko'rib chiqadigan bo'lsak, reytingi demak nimasi bo'ladi? O'rni bo'ladi. Aynan shu masala bo'yicha prezidentimizning 2020 yil 20-iyun sanasidagi farmoni xalqaro reyting va indekslar bilan ishlash bo'yicha respublika kengashi ta'sis etilganligi va o'sha kengashga belgilab qo'yilyaptiki, davlat organlarining birinchi rahbarlari O'zbekiston Respublikasining reyting va indekslardagi o'rnini yaxshilash uchun mas'ul qilib qo'yiladi. Ya'ni bunda nima deyilyapti? Asosiy, demak, vazirliklar o'sha qaysi vazirlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha reytingga javob beradi deb aytib o'tilyapti. Jumladan BMTni sanoatni rivojlantirish tashkiloti, ya'ni UNIDO'ni nimasi hisoboti bo'yicha, demak, raqobatbardosh sanoat unumdorligi indeksida bizga mamlakatimiz ilk marotaba aks ettiriladi va 152 ta davlat ichidan 192 o'rinni egallashi va bu MDH davlatlari orasidan 5-chi Markaziy Osiyo davlatlari orasidan Qozog'istondan keyin 2-chi o'rinda turishi bo'yicha aytib o'tilyapti. Bundan tashqari siyosiy huquqiy reyting va indekslarda ham nima o'rinlarimiz nisbatan quyi pog'onalarda deb aytib o'tilyapti. Jahon matbuoti erkinligi indeksida 156-chi o'rinda turibmiz. Lekin bu bo'yicha ham ishlar olib borilyapti. Xususan aynan O'zbekiston 2021 yilda e'lon qilingan va o'zi uchun ustuvor deb bilgan 16 ta xalqaro reytingdan 11 tasida o'z pozitsiyasini yaxshiladi. Va aynan shu bo'yicha aynan bu yilgi 14 apreldagi Oliy Majlis Senatda bo'lib o'tgan aynan kengashni nimasida majlisda e'lon qilindiki, 19 tadan biz 11 tasini yaxshiladik deb. Jumladan deyilyapti, global innovatsiyalar indeksida O'zbekiston 2021 yilda 7 pog'onaga ko'tarilib, 132 ta davlat orasidan 86-chi va eng tez yuqorilayotgan mamlakatlar orasida top 10 talikka kirayotganligi e'tiborga loyiq hisoblanadi. Bundan tashqari, Jahon banki tomonidan yuritilayotgan sifat indekslarining ikkitasida mamlakatimizning o'rni yaxshilangan bo'lsa ham, ikkitasida pasaygan. Ya'ni aholini fikrini hisobga olish hisobdorligi va huquq ustuvorligi indikatorlarda mamlakatimiz o'z pozitsiyasini yaxshilay olmadi deb aynan majlisda aytib o'tildi. Bundan tashqari erkin savdo ko'rsatkichida rekord jihatdan yaxshilandi. Ya'ni 163 ta davlatdan biz 67-chi davlat o'ringa ko'tarildik va bu sezilarli ravishda moliyaviy erkinlik va monetar erkinlik ko'rsatkichlarida o'sish hisobini beradi. Lekin hali ham demak yomon ko'rsatkichlarimiz bor. Bular oliy sud mas'ulligi bo'lgan sud faoliyati samaradorligi yo'nalishi bo'yicha. Bundan tashqari Moliya vazirligi mas'ul bo'lgan soliq yuki va fiskal salomatlik bo'yicha, hatto KPI darajasigacha, ya'niki o'sha reytingga kirishni ham kirib bilmadik. Bundan tashqari bandlik vazirligi mas'ul bo'lgan mehnat bozori erkinligi indeksida ham KPI darajasigacha nima erishib bilmadik, ishlarimiz qoniqarli emas. Mana endi e'tibor beradigan bo'lsak, lekin demak bu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti va kelgusi yillarda bu demak reytinglarda yaxshilash nimalarimiz bor, umidlarimiz bor. E'tibor beradigan bo'lsak 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasi, ya'ni bizning o'zimizni yo'nalishimiz bo'yicha 7 ta ustuvor yo'nalish bo'yicha 100 ta maqsadni o'z ichiga olgan 398 ta chora-tadbir uchun demak amalga oshirilayotgan ishlar.
Bu yam taraqqiyot strategiyasi yo'nalishma yo'nalish belgilab berilyaptiki, aynan qaysi sohalarni rivojlantiramiz, yuzta maqsaddan qaysi maqsadlarni bajarishimiz aniq belgilab qo'yilyapti. Demak, birinchi yo'nalishda aytib o'tilyaptiki, inson qadrini yuksaltirish va erkin fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etish. Mamlakatimizda adolat va qonun ustuvorligi tamoyillarini taraqqiyotning eng asosiy va zarur shartiga aylantirish. Uchinchisi, milliy iqtisodiyotni jadal rivojlantirish va yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlash. To'rtinchisi, adolatli ijtimoiy siyosat yuritish, inson kapitalini rivojlantirish. Beshinchisi, ma'naviy taraqqiyotni ta'minlash va sohani yangi bosqichga olib chiqish. Oltinchisi, milliy manfaatlardan kelib chiqqan holda umumbashariy muammolarga yondashish. Mamlakatimiz xavfsizlik va mudofaa salohiyatini kuchaytirish orqali ochiq, pragmatik va faol tashqi siyosat olib borish aks ettirilgan. Demak, e'tibor beradigan bo'lsak, yo'nalishlar bo'yicha maqsadlar taqsimlanganda 4-chi yo'nalishda 3-4 ta maqsad eng, demak, ko'p aynan inson kapitalini rivojlantirish, ta'lim tarbiyaga e'tibor berish aytib o'tilyapti. Birinchi, demak, alohida alohida ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi yo'nalishda aynan eng e'tiborli tortadigan narsa bu elektron hukumat tizimini 100% yetkazish va byurokratiyani bartaraf etish hisoblanadi. Ya'ni barcha narsalar mygov.uz orqali amalga oshiriladigan bo'lsa, navbatlar, inson omili, byurokratiya umuman bartaraf etiladi va to'g'ridan to'g'ri bu eng, nima desam ekan, eng oliy qadriyat inson ekanligi aniq belgilab qo'yilgan. Ikkinchi yo'nalishda aynan sud huquq tizimi, adolat, qonun ustuvorligi tamoyillarini rivojlantirish va zarur shartga aylantirish belgilab qo'yilganligi. Uchinchi yo'nalishda aynan milliy iqtisodiyotimizni jadal rivojlantirish bo'yicha o'rtachadan yuqori bo'lgan davlatlar qatoriga ko'tarilishimiz. To'rtinchi yo'nalish aynan ta'lim tizimiga bog'liq e'tibor beriladigan bo'lsa, bu boshlang'ich sinf o'quvchilarini bepul ovqat bilan ta'minlash, qamrov darajasini 50% yetkazish oliy ta'lim tizimida. 100 ming o'rinli talabalar turar joyini bartaraf etish, Elyurt jamg'armasi bo'yicha, demak, erkin va ijodiy fikrlaydigan yoshlarni nima o'qishga yuborishga 2 marotaba oshirish masalalari aks ettirib qo'yilgan va alohida o'sha 4-chi yo'nalishni alohida har birini birma-bir ko'rib chiqilgan degan bir ta'limga e'tibor berilganligi alohida diqqatga sazovor bo'ladi. Chunki birinchi navbatda inson kapitalini asosiy o'ringa chiqartirilyapti mana shu yo'nalishda. 5-chi yo'nalishda ma'naviy taraqqiyotni ta'minlash, ushbu sohani tubdan isloh etish va yangi bosqichga olib chiqish masalasi aks ettirilgan bo'lsa, 6-chi yo'nalish umumiy bashariy muammolarga milliy manfaatlardan kelib chiqqan holda yechim topish masalasi aks ettiriladi. 7-chisida aynan mamlakatimiz xavfsizligi va mudofaa salohiyatini kuchaytirish, ochiq, pragmatik va faol tashqi siyosat olib borish yo'nalishi aks ettirilgan bo'lsa, bu demak tashqi siyosatimizda tashqi aloqalar geografiyasini kengaytirish masalasi aks ettirilyapti. Diplomatiya, iqtisodiy diplomatiyani kuchaytirish, asosiy bu jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish masalasi aks ettirilyapti. Hozirda e'tibor beradigan bo'lsak, mustaqilligimizni dastlabki bosqichlarida shu 133 ta davlat bilan diplomatik aloqa o'rnatgan bo'lsak, hozirda 144 dan ortiq davlat bilan diplomatik munosabatlar o'rnatilyapti va bu ham o'zimizning iqtisodiy diplomatiya shu aloqalarimizda muhim o'rin tutadi. Shu bilan demak darsimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.